Assalomu alaykum. Men Muhammad Sodiq Xomido. Bugun sizlar bilan TikTokdagi profil akkauntingizni, ya'ni kanalingizni butunlay o'chirishni ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalim rivoji uchun o'z hissangizni qo'shgan holda bir donagina like'ingizni ayamaysiz degan umiddaman. Kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying. Inshaalloh faqat foydali videolar chiqadi. Buning uchun albatta TikTokga kirib olamiz va bu yerdan profilimizni tanlab turib, uchta ustun yotiq chiziq turibdi, shuni ustiga bosamiz va bu yerdan sozlamalar va maxfiylikka kirib turib, hisobni tanlaymiz va hisobni faolsizlantirish yoki o'chirib tashlashni tanlaymiz. Biroz kutganimizdan so'ng, mana eng pastdagi delete accountni ustiga bosamiz. Endi sizdan TikTokni nima uchun o'chiryapganingizni so'rashadi. Shularni tarjima qilib turib, xohlaganingizni tanlaysiz. Men shuni tanladim, ya'ni bir nechta hisoblarim bor. Va buni tanlab turib, shu qizil rangli ichida oq yozuv ustiga bosaman. Bu yerda TikTok ma'lumotlaringizni yuklab oling degan yozuv chiqadi. Agar o'sha qizil yozuv ustiga bossangiz va yuklab olsangiz bo'ladi. Men pastidagi ko'rib chiqdim va o'chirishini bosaman. Bu yerda ham sizni turli xil savollar kutyapti. Xo'p, bularga e'tibor bermasdan yana shuni ustiga bosib turib, biroz kutamiz. Endi profilingizni tasdiqlash kodingizni kiritasiz. Agar unaqa kod kiritmagan bo'lsangiz, yo emailingizni kiritgan bo'lishingiz mumkin, yoki de nomeringizni kiritgan bo'lishingiz mumkin. O'sha nomerga kod keladi, o'sha kodni kiritasiz. Oxirgi qadam delete accountni bosamiz va delete ni ham bosamiz. Va TikTok profilimiz bilan xayrlashamiz. Bu yerdan va parol Google xizmatlariga saqlansinmi? Keyinroq. Xohlasangiz davom etishni ham bosib qo'ysangiz bo'ladi. Okay. Mana hisobingiz butunlay o'chirildi. Sizda ko'rsatganimdagidek chiqmasligi mumkin, chunki nastroykasini, ya'ni tasdiqlash degan joyini boshqacha sozlab qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Agar o'xshamsa, screenshot qilib Telegramdan menga jo'natsangiz, qo'ldan kelgancha yordam qilaman. Sizdan so'radigan narsam bir donagina like va yaxshi komment. Shu xolos.